Auzu billahi minash shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. 5-ci surə Maide. Mədinədə nazil olan 120 ayət. Nəayət şəfqətli, mərhəmân Allahın ismi ilə başlayıram. Ey möminlər, əhdiləgə, yəni Allah ilə sizin aranızdakı və sizin öz aranızdakı əhdiləg vəfa qılın. Sizlər haramlığa bayan qılınanlardan başqa heyvanların boğuzluğundan kəyin yeyiş halal qılındı. Lakin sizlər ihram haramı boğunaqlarda çıxkanı halal sanımaqla şübhəsiz ki, Allah halal haram doğruluq qalan nərsini hükm qıldı. Ey möminlər, Allahın dininin əlamətlərini, yəni həccdə taqəttün bəlgəsi hesablanğan işləri tərk etməklə çəklənğan aylarda uruş qılışını, hədiyyəni, qalada

yaxshi ishqa va taqvodorlikka yordamlashangla gunohga va zulmga yordamlashmanglar. allohning azobidan qo'rqanglar allohning azobi haqiqatan qattiq Sizlarga o'zi o'lib qolgan hayvon qon cho'chqi go'shi allohdan g'ayrining nomi tilga ilinib bo'g'izlangan hayvon bo'g'ib o'ldirilgan hayvon urib o'ltirilgan hayvon egizdan yiqilib o'lgan hayvon hayvonlar tarpidan ushib o'ltirilgan hayvon

silarga pak narsalar va it qorchig'a qushga o'xshash shikarga ogatilgan sizlar Allohning o'zingizlarga o'gatgani bo'yicha o'gatgan ochi jonivorlarning shikar qilgan narsalar halol qilindi ularning sizlar uchun o'lgan narsalardan narda u jonivorlarni shikarga qo'yib bergan Allohning nomini yod etinglar yani bismillah bismillh allohning amriga muxolifiyatchilik qilishdan saqlaninglar Allah həqiqatan tez hesab ağıçıdır. Bu gün sizlərə pak nəsillə halal qılındı. Kitab verilənlər, yəni Yahudilər və Nasorluların təmağı sizlərə halaldır və sizlərin təmağı onlara halaldır. Möminlərdən boğun iffətli ayəllərinin sizlərinin ilgir kitab verilənlər, yəni Yahudilər və Nasorlulardan boğun iffətli ayəllərinin məhrini bəhsənglə iffətlik boğununla və aşkar və yoxunun pəyişini gözləməyinlə halda Ulanı asanlar, ula sizlərə halaldır. Kimki imandan yenilədikən yoki şəriət əhkamlarını inkar qılıdığı, onun əməlinin savabı yoxu çıxarılət. Axirətdə öz yandır tadqıçılardan bolət. Ey möminlər, sizlər təhara siz olub namaz oxumaqçı olub durğunuzlar da üzünüzləri yuyaqlar. Qoğunlarınızı ceyniganlar bilan qoşub yuyaqlar. Beşinlərini məsih qılınlar. Futunlarınızı ölçüğünlar bilan qoşub yuyaqlar. Əgər junub bolsanglar, Paqlananla, yani gusl qilinglar agar kasal bo'lsanglar suyan qiladigan bo'lsa yoki safar ustida bo'lib suv topolmasanlar yoki sizlarning birsanlar hojatxonadan kelgan ya'ni tahorat sundirgan bo'lsanglar yoki ayollarla bilan yaqinchilik qilgandan keyin gusl tahorat uchun suv topolmaa pak tuproqni tayammum qilinglar uning bilan qilinglar alloh sizlarga mushaqqatni xolamaydi Lakin Allah şükür qılışınız üçün, sizləri paq qılışını, İslam şəriətini bayan qılış bilan niğmətinə sizə tamamlaşını xohaydı. Ey möminlər, Allahın sizlərə bəxş etdiyi uluq niğmətinə və sizlə bilən qılan müahidisinə əslanglar. Eyni zamanda sizlər ağlıdıq və itaat qıldıq deyiğdinizlər. Allahdan qorxunlar, yəni Allah qıbğan əhdini buzuşdun saqlanınlar. olloh haqiqatan bandalarnin dillardagi sirlarni bilguchidir ey mo'minlar allohnin rozilig'i uchun adolatni barpo qilinla odillik bilan guvohlibeab qavga bo'lganoalo sab bo'linu o'cman turiboil bo'lishataodirlohdan qon olloh haqiqatdan qilmisa xabardordir olloh imon etqan va yaxshi amallarni qilalloga mag'birat va katta savob va'da qildi kofir bo'lgan va bizni oyatlarimizni yolg'onga chiqilgan kishilar ahli do'zaxdir ey mo'minlar allohnin silarga bagan silarni dushmanilardan solai nematini aslala ayni zamonda bir jamoa silarga qo'llarni uzatmoqchi ya'ni sizlarni o'ldirmoqchi bo'lgan edi olloh ularning qo'llarini silardan to'sdi ollohdan

Allah ilə qəsam ki, əgər sizlər namazınə tələbə layiq otsağla, zəkat bərsəğla, peyğəmbərlərimə iman etsəğla və ulağı yerdən bərsəğla, Allahqı qarz-ı hasena bərsəğla, əlbəttə sizlərinin günahlarınızı yoxu çıxıraman. Sizlərni əlbəttə astdən üstəğla yıqdırılan cənnətlərgə kirgizəmən. Şunundən, yəni Məkkə məqam aktından kəyin, sizlərdən kimki

Şu çağda Allah ulağı kılmışlarını etip verirdi. Ey ahli kitab! Silege, silege kitabda İncil'de ve Tevrat'ta yöşürgan nurgun nersilene bayan kıp ve yöşürgan nersilene nurgununu keçir dağın yani aşkarlap silene paşkınmay Resulümüz geldi. Silege Allah terpeden nur yani Muhammed Aleyhisselam ve Ruşen kitab yani Kur'an geldi. Allah şu kitab ya'ni qur'on orqali rozilikni tilaganlarni tinchlik yo'llari ya'ni allohning shariti va uning ahkamlarga yetaklaydi irodasi bo'yicha ularni kufir qorong'uliqlardan iymonning nuriga chiqirdi va ularni to'g'ri yo'lga idoyat qildi maryam o'g'li masih ya'na eso ollohdur degan kishilar haqiqatdan kofir bo'ldi ey muhammad aytqinki agar alloh maryam o'g'li masihni

Öz vaxtıda Musa öz qavminə etdi: "Ey qavmim, Allahın sizlərə bergən ni'mətlərini yad etdinizlər? Allah öz vaxtında isçanlarda sizləri toğri dənğə yitəklədighan nurgun peyğəmbərləni barlığı qətirdi. Sizləri padşahlar qıldı. Sizlərə cəhân əhlidən heç kəsigə bərməyən dərriyanı yerib ötürüşdən yol açıp veriş, buludları sayvən qıb veriş, aşmandan yeməklər düşürüb veriş qətarlıq ni'mətlərini bəd. Ey qavmim, alloh sizlarga taqdir qilgan muqaddas ziminga yana baytul muqaddas kirnla qlara chekinmanglar bo'lmasa ikkili dunyoda ziyon tortuvchilad bo'lib qolasizlar ulae muqaddas zimndaiyjasomatlibir qavm bor u qavni qolbo'a ular chiqib ketmagicha biz u yoga hargiz kirmaymiz ula buychiq cddi

biz herkiz uyuyaki kirmeyimiz, sen perverdikarım olan bilgi berip, çıkanla, uğruşanla, biz bu yada oltırıp durayla dedi. Musa dedi, perverdiğarım, ben pekat özümge ve kerindişim gülü egemen, sen biz bilen ita itandın başlatkan kavimden arsını ayrı etken. Allah dedi, ulanın mukaddes yergi kirişe 40 yılgı çaram kılındı. Bu ceryanda ola ziminde adı şüphirid. Pas kavim için kaygırmağın. Ey Muhammed,

Allah faqat taqwadarların qurbanlığını qəbul qıldı. Əgər sən məni öldürməyə qoluğumu sözüdən başsan, mən səni öldürməyə qoluğumu sözməyimən. Mən faqat alamların Parvardigarı Allahdan qorxuram. Mən həqiqətən sənin mənimlə münasibətlik, yəni məni öldürgənlik və özünün ilgirki günahını, yəni ataq adamın əmrə asiilik qılğanlıq günahını üstünə elib əhli dozaqlardan boluşuğunu diləyimən. Zulm qogucuuların cəzası şudur. O yani Kabil'nin nefsi, onun kıyırındışını, yani Kabil'ni öldürüşünü çıraylık görsetti. Şunun bilen onu öldürüp dünya ve ahirette ziyan tart koçuladın bu oldu. Allah onun kıyırındışının cesedini kanda kömüşünü görsetmiş için bir kağı evet. Kağı tümşüge ve işki putu bilen yerini koyuladı. O yani Kabil bunu görüp, vay, ben kıyırındışımın cesedini kömüşte, bu şu kağıcılık buluştuğun aciz geldim mu? dedi. shuning bilan u nadomat qdin boldi shu sababdan tavratda isroil avlodihukm qildiki kimki nooq odam o'ldirmagan yoki yer yuzida buzg'unchilik qilmagan bir odamni o'ldirsa u butun insonlarni o'ldirgandek bo'ladi kimki bir odamni tirildirsa ya'ni qutqizsa yoki ya hayot qilishiga sababchi bo'lsa u butun insonlarni tirildirgandek bo'ldi payg'ambarlarimiz Bani İsrailə rast gəllə şanlıq möcüzələnib gəldi. Şinodən ki onların, yəni İsrail əvladının tolısı küfrdə, adam öldürməzdə, zimində həddindən aşq keçilərdən baldı. Allah və onun rəsulü ilə uruşanların, yeryüzdə buzğunçuluk qılanların cəzası şuki, ular öldürülməsi, yoxdurğu əsilməsi, yoxdur qoğulları və sol putları kəsilməsi, yoxdur sürgün qılınışı kərak. ular uchun bu dunyoda rasvoli auchidir oxiratda ular cho'ng azobga duchor bo'ladi sizlar tuisdan ilgari tavba qilganlar buningdan mustasno qia mag'firat mabirat noayti mehbondir ey mominlar maqsadga erishishinglar uchun alloning azobidan qo'rqinglar allohga toat ibodat qilish gunohdan saqlanish bilan yiqinchilikni tilanglar olloh yo'lida jihod qilinglar

Алла қалған адамге азап қылады. Қалған адамге мәғбірет қылады, Алла әммен әрсігі қадырдыр. Әй пәйғамбәр, ділдірді ішенмей, еғізлірді иман итті оқтап қойдыға Алла, яны мұнапықладын вән яғудыладың күфіріға пүрсәт тапсыла, күфірін ызғар қылышқа алдырайдыған кішілі сені ғамкен қымысын. Ола өлімалыры тоқыған ялғанғы құлақ салады.

ya'ni hech odam ua qilishga qodir bo'lolmaydi dillarini qilmishi qabih bo'olida kufrdan pax qilishni olloh xohlamagan kishilar ana shulardir ular dunyoda rasvoliqa oxirati cho azobga qoladi ular yolg'onga quloq solg'uchilardir por va jazoa o'xshash haromni yeguvchilardir ey muhammad agar ular sening oldingga dkl ularning orasida hukm qilib qo'ysang yoki uni rad qilsang bo'ladi agar ularni rad qilsang ular sanga qilchi ziyon yetkazalmaydi chunki olloh seni kishilarning sharridinan saqlaydi agar ularning orasida hukm qilsang odillik bilan hukm qilgin olloh haqiqatan odillarni do'st tutadi ularni yanada allohni hukmini o'z ichiga olgan tavrat tursa ya'ni tavratki hukmlarni ko'rib turib amal qilmayvotsa ey muhammad

közgü köz, burun gu burun, kulak kulak, çık çiş, çiş ve kişinin kandak yardar kıgan bolsa şundak yardar kılınış bilen kısas eylenedir. Kim ki cinayetçini epo kılsa, yani onun ondan kısas anmasa, bu onun günahı kaffaret boludur. Allah nazil kıgan ayetle boyca hüküm kınmaydıgan kişiler zalimlerdir. Olağına yani beni İsrail peygamberlerinin arkasından Özüdən ilgərə nazil qılınğan Təvratnı təsdiqləgıcı İsa ibn Məryəmni eyadtdıq. Onunğa hidayət bilan nurnu öz içigə alğan İncilnı ataq qıldıq. İncil özüdən ilgərə nazil qılınğan Təvratnı təsdiqləgicidir. Taqwadarlarga hidayət va fənnə nasiyətdir. Əhli İncilə, yəni Nosarilər Allah İncilnı nazil qılğan əhkamlar boyucə hökm qısın. Allah nazil qılğan ayətlər boyucə hökm qımğanlar fasıqladır. Ey Məhəmməd biz saa o'zidin ilgarki samoviy kitoblarni tasdiqlag'ochi va ularga shohid bo'lg'uchi haq kitobni yana qur'onni noli qildiq ey muhammad ularning orisida alloh saga nozlik qilgan qur'on ahkomi bo'yicha hukm qilg'in sanga kelgan haqdan burilib ulari nafsi hoyishlara argashmagin ey ummatlar sizlarning har biringlarga bir xil shariat va ochiq yo'l tayyin qildiq agar alloh xohlasa albatta sizlarni bir ummat qiladide ya'ni butun insonlarni bir dinda qiladid lekin olloh sizlarga bergan shariatlar borisida sizlarni sinash uchun ko'p ummat qilib ayrdi yaxshi ishlara oldiringlar hammanglar allohnin dargoyiga qaytsizlar sizlar itilo qilishgan narsalarni uni qaysi haq qaysi nohaq ekanligini olloh sizlarga aytib berudi 'ula yani yahudilar va nosorilarning orasida olloh sangan nozillik qilgan qur'onning ahkomi bo'yicha hukm qilgin

mo'minlar bir biriga silar bilan cho'qim billiialarga olloh nomi bilan qattiq qasam ichganlar mushuk kishlarularni ya'na munofiqlarning qilgan amallari bekor bo'ldi ular dunyo va oxiratda ziyon tortguvchi bo'ldi ey mo'minlar silardan kimki murtad bo'ladikan olloh uning o'rni'a olloh ularni do'st tutadigan ulamo ollohni do'st tutadigan mo'minlarga ko'inadigan kofirlarga shafqatsiz ollohni yo'lida jihod qiladigan va malomat qiluvchilarning malomatidan qo'rqmaydigan bir qavmni kaltirdi bu allohning fazlidirki alloh uni bandalardan xohlagan kishiga beridi allohning fazli kamdir olloh hammani bilguvchidir sizlarning do'stinglar ollohdir ollohning rasulidir va namozni talabga loyiq o'taydigan zakot beradigan va allohning amiriga kamtarlik bilan bo'ysunadigan mo'minlardir kimki ollohni allohnin payg'ambarini va mo'minlarni do'st tutadigan u allohni jamoasidindir allohnin jamoasi albatta g'olibdir ey mo'minlar sizlardan ilgari kitob berilganlar ya'ni yahudilar va nosarilardin diilarni masxara va o do'st qilib olmalar agar haqiqiy mo'min bo'lsanla allohdan qo'rqanlar sizlar namozga chaqirgan yani azan ytqan

Өлім алыры, немішкі ұланы елған сөзләштен, арам ештін тосымайды, ұланың қылмешлері немі деген неман. Яғудыла, Аллахның қолы бағыла ұлықтыр, деді. Яғудыланың қолыры бағылансын. Ұла бұл сөзлері сәвәплік, Аллахның рәхметедін ер аққылынды. Әмелді Аллахның ішкі қолы ой чықтыр. Қанда қалысы шында ғызық берудыр. parvardigoring tarfidan soa nozil qilingan qur'on ularning ko'pchiligida yomonlik bilan kifrni oshiridi ya'ni ularninsa dushmanligini va qur'onni inkor qilishni ziyoda qilidi biz ularning orasida qiyomatgacha davomlanadian o'shmanlik va dushmanlikni soldiq ular har qachon rasulullohga qarshi urush o'tini ochmoqchi bo'lsa alloh uni o'chiradi ular yer yuzida islomga suiqas qilish va musulmonlar orasida fitna qo'zg'ash bilan buzg'unchilik qilib yuradi Alloh buzg'unchilik qiguchilarni yoqtirmaydi agar ahli kitob allohga va uning payg'ambariga haqiqiy iymon etsa va alloh chaklagan ishlardan parhis qilsa edi ularning gunohlarini biz cho'qim kechiratdik. ularni cho'qim nozu jannatga kirgizatdik. agar ular Tavrotga, injilga

Аллах тапшырған вазипіні ада қымыған болы сән. Аллах сені кішіләнің зиян кешілігіден сақылайды. Аллах хақиқаттен кәпір қауымны идайат қымайды. Эй, Мухаммед, етқын ке, эй, әхілі китап, сілі Тауратқа, Инджилға, вәсіләге пәрвердігі аранладың назыл қылынған китапқа, яны Құранғы толық әмәл қымығы че, сілі Пәрвердігі арыңладың назыл қылынған әккамла,

ularni nurg'ini yana haqni ko'rishdin ko'r bo'ldi alloh ularning qilayotgan ishlarini ko'rib turg'uchidir alloh maryamning o'g'li isodir deguchila kofir bo'ldi iyso ey bani isroil mening parvardigorim va sizlarning parvardigoringlar bo'lgan ollohga ibodat qilinglar kimki allohga sherik keltiradi ekan ya'ni allohnin g'ayriga iloh deb e'tiqod qiladi ekan alloh unina jannatni arom qiladi uning joyi do'zax bo'ladi zolimlarga hech bir madadgor ya'na allohning azobidan qutuldirguvchi bo'lmaydi dedi olloh uch ilohning biridur deguchilar sheksiz kofir bo'ldi bir ilohdan boshqa iloh yo'qdir agar ular aytyotgan so'zlardan qaytmasa uarnin icidai koir bo'lga dunyo va oxirat qattiq azobga qoladi ular alloh kitobi qimaamaga talab qimad

Ondan uların haqqın qandaş başlatqanlığı qığımı qarğın. Ey Muhammad, sizlər Allahdan başqa sizlərə faydaziyan yetküzüşə qadir ola bilməyəndən nəsləyi çox qonamsınızlar deyin. Allah boza sözünüzləri anlab durğucudur, əhvalınızı bilib durğucudur. Ey Muhammad, ey əhli kitab, dininizlərdə haqsız rəvişdə çəkdiniz işib getməyin. İlqiri özləri azğan, nurgun kişiləri azdırğan

Ulayanın yahudilərindən içindən nurgullarının kafirlərini dost tutquğununu görsən. Ulanın özləri üçün aldın təyyarlıqan əməlləri nəmidigə yaman. Bu əməllər ulağa Allahın gəzibini ib gəldi. Ular məngə azab qaqoquculardır. Əgər ula Allahqa, peyğəmbərgə və peyğəmbərgə nazil qılınğan kitabqa iman etsəydi kafirləri dost tutmaydı. Lakin ulanın tolısı fasqılardır. Ey Muhamməd yahudiylar va mushriklarning mu'minlarga hammadan qattiq dushman ekanligini oin bo'yqaysan. biz nasari degan kishilarning do'stlik jihatda mu'minlarga hammadan yaqin ekanligini mo bo'yqaysan. bu nsarlarni ichida o'limolar rohiblar bo'lganligi va haqni qabul qilishda takabburlik qilmaydiganliklari uchundir 7-pora. minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ола пайғамберге назыл қылынған qur'onni аңылған чағылырда, haqiqatni to'niolilaridin ularning ko'zlaridan yosh qoyilganligini ko'rsin u rabbimiz biz iymon etdiq bizni payg'ambarinii kitobinni e'tirof qatorida qilgin biz nimishqa allohga bizga kelgan haqiqatga ishonmayli alboki biz parvardigorimizni bizni yaxshi kishilar qatorida bu so'zlari uchun alloh ularni ostidan o' turagan jannatlar bilan mukofotlaydi ular jannatlarda mangu qoladi yaxshilik qiluhilar ba mukofotanas kofir bo'lganlar va bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlar do'zax ahlidir ey mo'minlar alloh silarga halol qilgan pak narsalarni tarki dunyo bo'lish yuiao harom qilmanlar olloh balgilab bergan chekdan ochmalar Allah çəktin aşqçıları həqiqətən dost tutmaydı. Allah sizlərə rızıq qıpbəyən halal, pak nəsilərdən yağlar. Sizlər iman etdiyən Allah qədqvədirlik qı qılınlar. Allah sizləri sevərlik biləm qılğan qəsimlər üçün cavabkarlıq qıtatmaydı. Lakin sizləri qəsdən qılğan qəsimlər üçün cavabkarlıq qıtatdı. bunda qasmlarni buzsanlar uning kaffarati oilanlarga beriladigan o'tii dajlik tomoq bilan o'n miskinni bir vaqt g'azolantirish yoki ya ularga ya'na o'n miskinga badini yepib turadigan bir qur kiyim berishdir yoki bir qol yoki bir cho'rini ozod qilishdir kimki bunda qilishga kuchi yetmasa shu kun ro'za tutishi lozim bu ana shu ichgan qasmlanikaffaratidir riya qilinglaii shukur qilisuchun alloh oyatlarni sizlarga ana shundoq bayon qiladi ey mo'qminlar aroq ichish qimar o'ynash butlog'i cho'qinish olr bilan polsilish shaytonning ishi pastgin qiliqlardir baxtga erishishinlar uchun shaytonning ishidan yiroq bo'linglar shayton haroq qimar orqali oranglarda dushmanlik adovat turg'izmoqchi sizlarni namozdin va allohni yod etishdan to'simoqchi bo'ladi silaam arqin qimariila allohga va payg'ambarga itoat qilinglar ulara muxoliyahili qilishda nazr qilinlar agar itoat qilishdan boshtasanlaai rasulimizning masuliyati faqat ochiqtai qilishdir imon etgana va yaxshi amallarni qilgan yis kishilar harom qilinmagan narsalarni yesa ichsa hech gunoh bo'lmaydi qachonki ular harom narsalardan saqlansa imonida Və yaxşı əməllərdə izchil olsa, ondan haram qılınğan narsilərdən yana saxlansa və haram deyə etiqad qılsa, ondan haram qılınğan narsilərdən davamlıq saxlansa və yaxşı işlərini qılsa, Allah yaxşı iş qovğucularını dost tutdu. Ey möminlər, köməy tutub Allahdan qorxıdğanların biliş üçün, qoloğlar və neyzağlar ilə oğlınğan bir az oğul ilə Allah sizləri çoxum sınaydı. Kimki bunundan keyn həddidən aşsa, yəni ehramda turub oğl olsa, u uqig'uch azobga duchar bo'ladi ey mo'minlar sizlar oli'an hayvonlarni ehromda yoki haramda turib o'ltirmanglar sizlardan kimki uni qasddan o'ldiradigan ishning abolini tetishi uchun uning jazosi ishga odil kishining bolishi bo'yicha o'ldirilgan o'g'i o'xshash uy hayvonlardan birini kabiga ilib berib qurbonlik qilishdir yoki kafforat berish yudan miskinlarga osh berishdir yoki har miskinga berilgan oshnin barabariga bir kun ro'za tutishdir o'tganki gunohni ya'na bu oyat tushishidan burun ihromda turib o'ldirgan bo'lsa bui allohaikimki qayta gunoh o'tkazsa olloh uni jazolaydi olloh g'olibdirii

Инсанларның дөнья ва ахиретлек эшлĕрнән туткыс кылды. Bu Алланың асманларда ки та ва җирндә ки нәрсәләрне билеп турдыганлыгыне ва Аллаһның һәрşeyне билгүче икәнлигенне силәрнең билешеңнәр өчендүр. Билиңләр ки Аллаһның азабы каттыктур. Итаат кәүчеләргә Аллаһ нәите мәгфүрәт кәүчедөр, нәите мехирбандр. payg'ambarning mas'uliyati faqat tabliq qilishdir alloh sizlarni oshkor va yoshirin qilib yurgan ishlaringlarni bilib turidi ey muhammad aytqinki garchi haromning ko'pligi ey tinshiuchi seni ajablantirsimi harom bilan halol barobar emas ey aql egilri nijot tepisin uchun allohdan qo'rqinla ey mo'minlar agar sizlarga oshkor qilinsa sizlarni beharom qilib qo'yadigan narsalar to'g'rilik payg'ambardan so'ramangla Әгер Құран назыл қылыныватқан чағды ұла тоғырлық сұры саңла, сіләгі білдіріліп. Өткенді сұры ғынанланы Аллах әп оқылды. Аллахын айты мәғбірет қығычы дұр, әлім дұр, әне асилі қығычыланы алдырап кетмейді. Сіләдің бұрын өткен бір қауым, пайғамбарлардың шындық мәселелені сұрыған еді. Кейін бұның сәуәбідің, әне сұрыған ішілері баян қылынып, ұла әмел қымығалықтың капыр бөп кетті

va hidoyat topmagan tursini yana ularnin diniga amal qilamdu ey mo'minlar o'zinglarni gunohdan saqlanglar sizlar qachonki to'g'ri yo'lda bo'lsanglar boshqalarning adashguni silarga ziyon yetkazamaydi sizlar hammanglar allohning dargoyiga qaysilar alloh qilgan amallaringlarni silarga aytib berdi ey mo'minlar oranglardan bir kim vafot bo'lishi oldida vasiyat qilmoqchi bo'lsa uninga ishchinlardan ishgi odil kishi guvoh bo'lsin yoki o'z dinilarniilardan guvoh bo'ladigan ichki kishi tepilmasa g'ayri dinnikilardan ichki kishi guvoh bo'lsin agar sizlar safarda bo'lib beshonglarga o'lim vashi kelganda sizlar bu ishki guvohchini roschiligidan gumonlansanglar namozdan keyin ularni epqiinla ular biz poydisia qasam qiladigan kishilarmiz bizning yaqinimiz bo'lgan taqdirdimu qasamimizni hech narsaga sotmaymiz

болмаса біз жоқым залымлардың болымыз деп аллахның намы білән қасам қысын Бұл ұсыл гуақчыланы әң тұғыр гуақлық бердіған қылышқа қыған қасымының рәт қылыныштен яни ұладың кейін башқала қасам қылышы білән өздірінің рәсуа болышыдың қоқыдыған қылышқа әң екін ұсылдыр аллахтың қоқыңла аллахның әмірні аңлағыла алла пасық қауымны идайет қынмайды

Kişigin de, Peygamber boğun otları yaş vaxtın da kişilere sözle Aynı zamanda sana kitap ne, hikmet ne, tavrat ne ve incil ne ügettim. Aynı zamanda benim iznim bilen laydın kuşunun şekilde de bir nersi yasaydın da onu püfülü sen iznim bilen uçuduğun kuş bulattı. Benim iznim bilen tohumu kor ne, beres kesilini Aynı zamanda benim iznim bilen ülüklerini tırıldırıp qablardanchqdi ayni zamonda bani isroilni sanga cha qilishdan to'sdim san ularga mo'jizlar bilan kelgan cha'inda ularning ichidagi kopirlar bu faqat rovshan sehrdir dedi ayni zamonda man havarilara manga va mening payg'ambarimga iymon etinglar deb vahi qildim ular biz iymon etdik guvoh bo'lg'inki biz amringga bo'ysunuchilarmiz dedi o'z vaqtida havariylar ey mariyam o'g'li isa

bu kun bizlarga va bizning keyingilarga bayram bo'lib qolsin u dasturxon sandan bizga qudratingni va payg'ambarligimni ko'rsatigan bir mo'jiz bo'lib qolsin bizga rizq bergin. Sen rizq beguvchilarnin yaxshisan dedi alloh Isa ning duosini ijobat qilib uni men sizlarga cho'qim osmondan tushiraman Sizlarning kimki shdan keyin kofir bo'lsa uni shundoq bir azob bilan azoblaymanki ahli jahandin hech kishini bundaq azoblamayman dedi o'z vaqtida olloh aytdi ey mariyam o'g'li iso sen kishilarga allohni qo'yib man bilan onamni ichki iloh qilib a mi? iso aytdi rabbim shaningga loyiq emas narsalardan seni poklab e'tiqod qilamankia manga aytishga tegishli bo'lmagan so'zlarni man aytmayman agar man bu so'zni aytgan bo'lsam uni sen choqun bilasan

ularning amallarini sani ko'ztib turgan edim Sen hamma narsadan xabardorsan agar ularga azob qilsang ular sening bandalaringdir ularni hoa tasarruf qilsan. agar ularga mag'firat qilsang sen ishingda g'olib hikmat bilan ish Alloh issanod bu kun ya'ni qiyomat kuni rosilloning roschilligi rastçıllığı o'zga poyda qiladigan kundir ular ostidan turadigan jannatlarda mangu qoladi." Allah ulardan rozi bo'ladi Ula allohdan mamnun bo'ladi bu zo'r baxtdir osmonlarning zimnning va ulardagi butun mavjudotning igdorchiligi allohga mansubdir Allah har narsaga qodirdir